Assalomu alaykum, qalaysizlar? Shumsil hammanglarga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Tutgan ro'zalarimiz butun gunohlarimizga kafforat bo'lsin. Iftorlarimizda yegan ichganlarimiz ibodatlarimizga kuch-quvvat bo'lsin. Toshkentda men bilasizlar, Toshkentda qattasiz, qancha qolas, kursi bo'ladimi deganlarga asosan aytmoqchiman. Toshkentda qancha qolishimni bilmayman, to'g'risini aytsam. Ajrashdingizmi deb ham yozishdi. Yo'q, ajrashganim yo'q, ajrashiladigan er emasman, Adnanbek. Unaqa ular bilan osonlikcha ajrashmayman. Alloh buzmasin oramizni, inshaalloh yaxshi hammasi, oilamiz tinch. Shunchaki ba'zi dokumentlarimni to'g'irlashga keldim. Mani dokument istoriyam juda ham chalkash chulkash, o'shaning uchun qanaqa dokument nima deb so'ramasanglar ham mayli. Keyin dokumentim qilguncha ancha vaqt bekor bo'lib qolar ekanman dedim va biznes boshlab yubordim. Bilishadi, Instagramdagilar bilishadi, asosan Köfte House deb profil ochib, hozir turk köftalaridan zakazga pishirib sotishni boshladim va alhamdulilloh yaxshi zakazlar olyapman. Men bitta mana rasmlarini qo'yarman, ko'rarsizlar. Bu vaqtinchalikmi yo davomli bo'ladimi deb so'raganlar ham bo'pti. Bu inshaalloh davomli bo'lsin. Hozir köfte olgan ham уже qayta-qayta zakaz qilayotganlar bor. Kecha masalan 4 kilo olib berdik, bugun yana 4 kilo zakaz qildi. O'tgan kuni bitta joyga 1 kilo zakaz olgandik. O'zi 3-4 kun bo'ldi boshlaganimizga. O'tgan kun zakaz olgan joyimiz kecha yana 2 kilo so'radilar. Xullas, alhamdulilloh yaxshi zakazlar olib turibman. Va xudo xolisa kelajakda buni sal kattalashtirishga niyat qilaman. Hammasi Allohdan, inshaalloh Alloh meni qo'llab-quvvatlasa, vakilim bo'lib yonimda tursa inshaalloh. Bu ish uddasidan kelamiz. Bu Adnanbek aslida nima deydi, anaqalar edi, tashabbuslar bilan bo'lgan narsa, xudo xolisa o'zlari ham boshida turadilar. Hozircha faqat bilasizlar, men bo'sh o'tira olmayman, bo'sh o'tirish yomon ko'raman va bo'sh o'tirgandan ko'ra nima bilandir o'zimni mashg'ul qilishim kerakman. Bo'sh o'tira olmayman dedim va shu fikr meni aqlimga keldi va hozir o'shan bilan shug'ullanyapman. Bu ish men ketgandan keyin yopilib qolmaydi. Dilfuz bor, jiyanlarim bor, o'rgatyapman. Ular menga qarashyapti va agar mabodosdan bunga qaytib ketib qolsam, ular davom etishadi va aslida agar xudo xolisi o'tqizsak bu ishni, bola chaqamni olib Adnanbek bilan ham kelib 1-2 yil yashab ketish niyatim ham bor inshaalloh. Uchrashmoqchi bo'lganlar, men har doim men uyda bo'lolmayapman. Dilfuz uyda bo'lyapti asosan. Ba'zan Dilfuz mazasi bo'lmaganda men o'zim chiqib dastlabki chiqib kelyapman. Ba'zan boshqa ishlar bilan ko'chada yuraman. O'z bozor uchar kelib köftalarni tayyorlash bilan vaqtimiz o'tyapti. Xullas, shunaqa gaplar. Hammanglarga kattakon rahmat. Meni har doim qo'llab-quvvatlagan narsa bu sizlarning duolaringiz bo'lgan. Sizlarning duolaringizning kuchlari bilan shu kunlarga yetib keldim. Sizlarning duolaringiz bilan shunchalik oyoqda turibmiz, nimalardir qilyapmiz. Ovqat kanalimni vastavit qilamanmi, to'g'rirog'i ya'ni ovqat kanali sifatida yurg'izamanmi yo'qmi, inshaalloh buni o'ylayapman hali ham, chunki уже ko'ryapsizlar, men ovqat kanalimni boshlaganimda faqat uyda o'tirardim va asosan shu narsaga berilgan edim. Hozir esa unaqa emas, hozir vaziyat boshqa. Hozir bitta oyog'im Istanbulda, bitta oyog'im Toshkentda bo'lib qolgan. Uning uchun kanal постоянно yurib turishi uchun постоянно unga video qo'yib turish kerak va nima deydi, vaqt ajratish kerak. Men hozir unaqa vaqt ajrata olmayapman. Unaqa oldindagidek ko'p vaqtim yo'q. O'shaning uchun bu narsani hozircha orqaga tashlab turman, lekin yana bitta narsalarni o'ylab yuraman, uni keyinchalik sizlar bilan bo'lishaman inshaalloh. Va shunaqa gaplar, mendan yengillik so'raganlar, yuraman Toshkentda mazza qilib. Toshkent Istanbulmi deb so'raysizlar, kelasi ham o'zicha chiroyli, kelasi ham juda ham chiroyli shahar, kelasi ham yaxshi. Har ikkalasida o'ziga yarasha kamchiliklar bor, yaxshi tomonlari, yomon tomonlari bor. Qani edi kelasi bitta joyda bo'lsa edi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi, afsuski. Endi nima deymiz, kelasini ham boricha qabul qilamiz, boricha sevamiz. O'rtasi tanlolmayman. Bittasi mani tug'ilib o'sgan vatanim bo'lsa, ikkinchisi mani huzurimni topgan joy. Mani huzurim Istanbulda.
Men baxtım o şiddet topdum. Hayatım en çıralı, en heyecanlı vaxtlarını o şaharda yaşadım. Onu bulacağım ben. Baxtım o şiddetten topdum. O şan için ben onu tanılamayayım ben. Benim yüreğim o şiddetti. Kendi kanım şu da ne dedi tokulgan bu seyam bu teyam ondan kem yaxşı görmüyüm lekin o teyam bu teyam kem yaxşı görmüyüm şunu etmoqçıma kanı kozlarım görüş kep ketti gapırotganımda şünçel yaxşı görmen yani bu ne dedi xafagarçilik koz yaşlarımız baxt koz yaşları çünkü ben baxtlı kullarım eslab kozumge yaş geldi. Ve bu baxtge Allah sabab çıkılıp o şaharı tanlagan man için. Alhamdulillah bunun için. Şunaqa gaplandı mana anaqa nima deydi. Boshqa gaplarga o'tib ketmaylik, boshqa mavzularga o'tmaylik. Inshaalloh. Mana mana shunaqa ishlar bilan bandman hozir. Kofta zakaz qilmoqchi bo'lganlar, Toshkentliklar, faqat Toshkent ichida dastavkamizni viloyatlarga chiqara olmaymiz. Qaniydi imkon bo'lsa viloyatlarga ham borib kelsam no unaqa imkoniyat yo'q afsuski. Inshaalloh yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Uchrashmoqchi bo'lganlar va'da berolmayman uchrashamiz deb. Kimlar bilandir ko'chalarda ko'rishib qolman, kimlar bilandir rasmlarga tushdik ko'chalarda ko'rishib. Ko'chada ko'rishib qolganlarim bilan ham xursand bo'lmayman ko'rishganimda. Shunchalik ozmi ko'pmi tanilibman alhamdulillah. Uchrashuv uchun hozir ramazon oyi bo'lgani uchun ya'ni iftorlarga to'g'ri keladi u narsa va bunaqa iftorda kimnidir mashg'ul qilgim kelmayapti. Toat ibodat oyi bunaqa uchrashuvlar bilan vaqt o'tkazmaylik. Alloh bilan uchrashaylik, Alloh bilan mashg'ul bo'laylik. Shunaqa gaplar bular mani fikrim endi bunga qo'shilib qo'shilmasligingiz o'zingizga havola конечно inshaalloh boshqa mahal boshqa paytda ko'rishguncha Toshkentdaman joy kelmoqchi bo'lsangiz Sergeli 5A'damiz agar uyda bo'lsam конечно oldindan kelmasinglardan oldin telefon qilib xabar berib kelsanglar uyda bo'lsam kelaverasizlar ko'rishaveramiz atak qayerdadir aytganimdek uchrashuv tashkil qilish judayam qiyinroq O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshilikda ko'rishinglar. Manda hammasi yaxshi, alhamdulillah. Mani duolaringizda eslab turinglar, iltimos sizlardan. Shu bitta Allohning bandasi bor edi. Shuni ham ishlarini o'ngidan qilgin deb eslab qo'ysanglar, man juda ham xursand bo'lardim. Orqamizda bizani duo qiladigan onamiz yo'qlar, bu narsa har doim bilinadi. Nu mani onalarim ko'p bilaman, opa singillarim ko'p bilaman. Va chin dildan duo qilishadi bilaman. Hamilaga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Allohga omonat bo'linglar. Allohimga omonatlarim.